Assalomu alaykum, подписчик lar. Xudo xohlasa, bugungi videomiz Cobalt bo'ladi. 2020 ishlab chiqarilgan. Ekanda пятно si bor, bir qarshi, bir qarshi. Mana крыло da bor. Ana крыло da, kapotida yo'q, usulida yo'q, чётко turibdi bersi. Ha, bolalar toza. Mashinamiz mana ko'rinishlari чётко. Пробег i 132 553 kilometr turibdi. Konditsioner bor. Konditsioner ishlab turibdi, mexanika, magnitofon va чётко. Mashinamiz mana чехол lar ham qo'yilgan ekan, чётко. Qara. Barter avtokredit ozroq yetar yetmasa qarashib ham turadi deb o'tirib, bemalol aloqa chog'irsa. Telefonlarim shu 90dan 420 0035 raqamdan telefon qiziqqanlar. Mana mashinamiz ko'rinishlari. Metan gazlari bor. Чётко turibdi. Stansiyaga kirib tekshirtirib olaversa, xudo xohlasa. Manzil shu Qoraqalpog'iston Respublikasi Berlin tumanida ravon etib ishlangan mashinamiz. Mana ko'rinishlari. Buning bahosini 125 ming aytib turibdi. 125 mingdan chiroyli qaytib beradi. Barter avtokredit ozroq yetar yetmasa qarashib ham turadi. Bemalol qachon. Shu mashinamiz avtositda turadi, avtositda kelaversa. Xudo xohlasa, bugun kechqurun 15 Cobalt'imiz teatr uni ham obzor etamiz nasib etsa. Telefon aytdik. Kimga may almashtirish xizmatlari kerak bo'lsa, xudo xohlasa, Lotus degan nemis bor ekan, Ulug'bek degan vrachimiz bor ekan. Ochgan. Kelasizlar, xudo xohlasa chiroyli etib filtr, antifriz, tasol, masol hamma zoti bor ekan. Bärisi koreyskiy ekan. Germanskiy, koreyskiy turma. Avtomat korobka maylar jetkiz. Mexanik korobka maylar ham bor ekan. Bemalol aloqa chiqib netib kelaverasizlar. Shu birdagida shu Kapital bankning qoshida Ulug'bek. Telefonlar aytib Ulug'bek? 90dan 707 69 55. Bizlar har doim shu yerga almashtirib, klientlarimizga ham shu yerni tavsiya etamiz. Nima uchun desanglar, ishonchli maylar ishonchli maylar bor bu yerda. Bo'lgani uylantirilgan, самодельный emas, bari garantiya. Pechatni 100% pechat turib, chot ketib beradi, shu kilometrga javob. Mana 8 ming 10 ming kilometrni aytadi, kelaverasiz. Shu Ulug'bekda mana shu bola almashtirib chiroyli beraveradi. Kelaverasizlar.